Saharova patent olgani kelganlar. Kelinglar, endi biz Saharova, ya'ni Moskvada patent olgan yerni bir tomosha qilaylik. Bekorga men vahima qilmayman-da bu narsalarda. Borligi uchun, shu narsa bo'layotganligi uchun. Saharova patent olgani kelganlar. Bu yerda e'lonlar. Tojikcha ruschada yozib qo'ygan. Menimcha bu patent olayotgan yerga bu narsani yozib qo'yilishi tojikcha, o'zbekcha, ruscha bu menimcha sizlarni shokka tushirishi aniq. Sababi bu narsani oldin patent olgan, 6 oy, 7 oy patent oldin olgan, patent olgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz hozir menda nima vahima qilasan deb yozishyapti. Lekin hozir mana shu bir ota-onani, bir boqa ota-onamni boqay deb endi uylangan yosh go'dak bolalar, hali tilni bilmaydigan ham patent uchun borayotgan insonlar mana shu qapqonga tushib qolishyapti. Vahima, vahima, vahima deb kommentariyaga yozadiganlar, mana ko'ringlar, o'zbek aka-ukalarimiz Rossiyadan qay ahvolda avtobusda kelyapti. 54 kishi ketadigan avtobusga 100 kishi tikka turib 3 kun yurishdi, o'zi bo'lmaydi. Bu narsalarni men bekorga qo'ymayapman. Avtobusda ketganmiz, joy yo'qligidan mana hamma yetib ketyapti yerlarda. O'sha sizlarni avtobusga olib keladigan iploslarni, mana shunday ustularingdan pul ishlab, soqqa qilib, dokumentlaring bo'lmasa ham o'tkazib beraman deb 15 ming rubldan pul yig'ib olib turib, hamma narsani ko'tiga uradigan insonlardan ehtiyot bo'linglar deb men faqat ogohlantiraman. Sizlardan hech narsa talab qilayotganim yo'q. Videoni marhamat tarqatinglar va barcha aka-ukalarimizni ogohlikka chaqirib qolaman. Sog' bo'linglar do'stlar.